Parkda yigitim bilan o'pishib turganimizda militsiya bizni qo'lga oldi. Bizni hibsga olishdi va so'roq qilish uchun olib ketishdi. Zobit bizning telefonimizni majburlab olib qo'ydi va qulfini ochib berishimizga majbur qildi. U bizning o'pishayotgan fotosuratlarimizni va videolarimizni topgach, u bizni jinoiy javobgarlikka tortish bilan qo'rqitdi. In Uzbekistan, consensual same-sex relationships between men are illegal. Article 120 of the Criminal Code punishes consensual sex between males with up to 3 years in prison. Gay and bisexual men experience discrimination, violence, blackmail, and extortion from both state and non-state actors. They have almost no protections. Sevgan yigitimni onasi militsiya bizni qo'yib yuborish uchun militsiyaga pora berishga majbur bo'ldi. Uzbekistan's president claimed respect for human rights is central in reforming Uzbekistan. As a member of the UN Human Rights Council, Uzbekistan should uphold international human rights standards and decriminalize consensual same-sex conduct.